$200 ming taklif qildi. Hamma narsani sotishga tayyorligimni oilam bilib, ajralaman siz bilan. Men o'sha ham ko'zimga ko'rinmay qoldi. Hatto oilam ham o'sha hujjatlarni rasmiylashtirish, o'sha siz kartangizga o'tkazib beraman. Keyin bankdan kredit oldim yuqori foizli. Ovoz bering degan xabar keldi. 2-3 kundan keyin qarasam, Telegram messenjerimga kirolmay qoldim. Yilning eng yaxshi onasi degan tanlov o'tkazayotgan ekan, o'shanda ishtirok etayotgan ekansiz. Havolasi bor ekan uni. Biz ham o'sha havolaga bosdik. Mani Telegramni demak o'sha zoom qilishdi. Qizimning bog'cha pasidan o'sha kelgan xabar rus tilida yozilgan edi. Qo'yga borishgan, men bunga rus tilida yozyapti, nega sansirab yozyapti bu menga deb. Bir-ikki trading platformalari chiqdi. Vaqt o'tgandan keyin, ayrim bir muddat o'tgandan keyin ular aloqaga chiqish boshladi. Rus millatiga mansub shaxslar shu chiqishni boshladi. Pasport ma'lumotlarimni so'rashdi, karta ma'lumotlarimni so'rashdi va birinchi to'lovni amalga oshirishimni ham so'rashdi. Telegramga rasm kelib qoldi. Menga to'xtovsiz qo'ng'iroqlar kelishni boshladi. Bolam, sen mendan pul so'radingmi? Shu kerakmi deb so'rashni boshladilar. 6 million so'm pul so'rading deb. Shundan keyin men sразу yana Telegramga kirishga harakat qilib ko'rdim. Meni nomimdan pul so'rab, har xil vaziyatlarni keltirib